Писимски товар! Давай катаката товар! Гол, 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 гол! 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 Пирус, красавчик! Maksimum. Oxirda urmasin. O'g'lar, oxirda urmasin. Oxirda urmasin. Qo'ydi, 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 qo'ydi. Qo'ydi o'g'lar, davay! 5x qo'ydi. 5x qo'ydi, davay, yana, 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 yana. Surish kerak, davay! O'g'lar qo'ydi. O'g'lar qo'ydi, davay, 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 bitta. O'g'lar bitta, davay! Bitta oxiri, davay! Dur, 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 dur. Vay blyaaaat! Bu nasıl sizge kanda 5x'ge şerde utkazıyam? Bitti şerde utuk olas! Vay blyaaaat! Tog'alar bitta sherni 5x'ga o'tkazdi. Qanday o'tkazdi, suka? Hammaga rahmat. Firdavs aka, Aziz aka, King of Ilhom aka, Ne'mat aka, Firuz aka, Las Vegas, Nodirbek, hamma-hammaga rahmat. Men mujikman. Men mujikman, qochmayman. Bizda qochiq insonlar chiqmagan. Omadini bersin, malas, chiroyli o'yinman. Hammaga rahmat. 5x'da sher o'tkazibdi, 5 barobar keldi. Bo'lmasa yutqizdi. Bo'lmasa yutqizdi. 5x ga sher o'tkazibdi. Biz realni soldik. Biz realni soldik. 5x, 5x'siz soldik biz. 25 ming odam. Hammaga rahmat. Shartni bajaraman men. Ko'tmasman. Shunday qilib ketdi qo'ymadim. Voy bala. Ma, qalay kirib ketdi, ma. Mana shotni ishga olmaydi, mana shotni kirib ketgan bo'lsang. Counter Strike app-da kimat topib ko'rmayman. Kimat yegishini. Bitta bo'yin botlarni legendarni bo'pno, ani. Do'stlar. Do'stlar. Men tilimga javob beradigan odamman. Meni efirimda o'tirgan har bitta insonning hurmati bor. Shuncha poddashka berdinglar. O'tgan safargisida bu olmay qochib ketdi. Lekin ya muji. Men onasini emsin, men yutqizdimmi? Liboy shartni olaman, bajaraman. Bitta gapiradigan odamman. Meni poddashka qilgan insonni hech qachon uyaltirib qo'ymayman. Jonlari sog' bo'lsin. Qochib ketgan bo'lsa ham mana. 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 Bizdan qochiq chiqmagan. Biz Amir Timur avlodimiz. Mana. Mana. Hamma qoch deyapti. Do'stlar, biz qochmaymiz. Men qochmayman. Qolganini bilmayman, men qochmayman. Mana, men bo'shikman. Sampo, mana. Qolganini kechga olaman. Maladis, maladis. Ke. Ke. Men zlang turgan menga, zlang turaman, zlang turgan. Mana oldim. Joning sog' bo'lsin. O'zingni ehtiyot qil. Chiroyli o'yin bo'ldi. Sen tomondagilarga ham rahmat, biz tomondagilarga ham. O'yinni qizdirib turgan har bitta insonga rahmat. Like bosib, poddashka berib, podarkalar ayamagan insonlarning hammasiga rahmat. Chiroyli o'yin bo'ldi deb o'ylayman. Do'stona o'yin. Aladiz.